NTT da jahon premyerasi. Emily Hawkins eri ozodlikdan mahrum etilgandan so'ng ruhiy istiroblar iskanjasida qoldi. Dastlab u o'z dardiga shifoni tibbiy vositalardan izlagan bo'lsa, keyinchalik esa ular uni xayolot va real olam o'rtasida muallaq qoldirdi. Emilining eri ozodlikka chiqqandan so'ng bu istiroblarga barham berish uchun juda ko'p mutaxassislarga murojaat qildi. Ammo ular samara bermadi. Go'yo Emily ruhiyatidagi evrilishlarda allaqanday sirli holatlar yashirindik. Bu nima bo'lishi mumkin? Istiroblar girdobida jahon premyerasi. 27 may soat 21:45 da NTT oilaviy kanalingizda.